Xo'sh, а так men bilan lobby o'ynamoqchi bo'lsanglar yoki Livik, Erangel, karta, parta o'ynamoqchi bo'lsanglar, vau, farqi yo'q. Onli qiziqishga bosaveramiz, bolalar. А так lobbylardan muammo yo'q. Зажим desam, boshqa deysizlarmi? Любой chasiga ko'raveramiz. Просто tekin bo'lgan obuna tugmasini bosinglar, IDimni yozib qoldiraman kommentariyaga. Kommentdan IDimni olasizlar. Xohlasanglar, bioda ham bor. Bioga kirib, bemalol olasizlar, друзья ni tashlayverasizlar, jigarlar. Bu hech qanaqa хайп payt emas. Просто birga o'ynab sherikmanda. Zo'r ham o'ynayman demoqchi emasman. Akkauntimga yarasha o'ynayman, bolalar. Akkauntimga yarasha o'ynayman. Aktivni bomba qilib obunani bosib qo'yinglar, jigarlar. Sizlar bilan hali ancha yaqin do'st bo'lib ketamiz, jigarlar.